يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني. Zamon o'z faoliyatini kecha va kunduz yaratilgan daqiqadan boshlagan. Bu daqiqada Alloh koinotni o'z qudrati bilan yaratib, uni harakatga soldi. Koinotning bir chekkasida yer, quyosh, oy va boshqa sayyoralarni paydo qilib, ularni keng fazoda suzdirish bilan birga sayyoralarni quyosh atrofida bir me'yorda harakat bilan aylanishni tartibga soldi. Natijada kecha va kunduz paydo bo'ldi. Zamon kecha bilan kunduzning soatlaridan tashkil topgan muddat bo'lib, u quyosh va oyning falakdagi takroriy harakatiga asoslangan. Bu haqda Alloh taolo shunday deydi: "Wa ayatun lahumul laylu naslakhu minhum nahara fa idha hum mudlimun." والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وَكُلُّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ulamolar zamonning boshlanishi va oxiri borligi ittifoq qilgan holda uning muddati qancha ekanligi to'g'risida turli fikrlar aytganlar. Birinchi guruhning aytishicha zamonning umumiy muddati 7000 yildir. Ular o'z fikrlarining to'g'riligini isbotlash uchun quyidagi hadisni rivoyat qilganlar. Said ibn Jubayrning rivoyat qilishicha Abdulloh ibn Abbos shunday dedilar: "Dunyo oxirat jumlalaridan bir jumadir. Uning muddati 7000 yildir. Bundan 6000 necha yuz yili bo'lib o'tdi. Yana bir necha yuz yil o'tadi." Ikkinchi guruhning ta'kidlashicha, dunyoning muddati 6000 yildir. Ular ham o'z fikrlarining isboti sifatida shunday hadis keltirganlar. Ismoil ibn Abdul Karimning rivoyat qilishicha Abdussamad ibn Muaqqal Vahb ibn Munabbahdan shunday deganini eshitgan: "Dunyoning 5600 yili o'tib bo'ldi. Men shu o'tgan muddatdagi barcha payg'ambarlar va podshohlarning tarixini bilaman." Ibn Muaqqal Vahb ibn Munabbahdan dunyoning umumiy muddati qancha deb so'raganda, ibn Munabbah 6000 yil deb javob bergan. Ikki toifaning ham aytgan fikrlari noto'g'ri va Alloh yaratgan zamonning muddati haqida aniq fikr bildirish ilmi g'aybga tajovuz ekanligini hayotning o'zi ko'rsatib turibdi. Bu fikrlar to'g'ri bo'lganda edi, 1000 yil avval yerda hayot tugab, qiyomat qoyim bo'lgan bo'lar edi. Ulamolar dunyo yaratilgandan buyon o'tgan muddatni hisoblab topishlari mumkin. Ammo uning oxiri haqida faqat Alloh biladi. Inna Alloha 'indahu 'ilmus sa'ah va yunazzilul ghaytha va ya'lamu ma fil arham va ma tadri nafsun ma za taksubu ghadan va ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Alloha 'alimun khabir. Ammo Yunon nasroniylarining aytishlaricha, insoniyat tarixining muddati yahudiylarning Tavrotida xato ko'rsatilgan. Bu muddatning aniqrog'i, ya'ni odamning yaratilishidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hijratlarigacha 5992 yildan ziyodroqdir.
Nasroniylar ham o'z tarixlarini bayon etishda har bir payg'ambar va har bir podshohning tug'ilgan va vafot etgan yillarini aniq ko'rsatish bilan o'z da'volarini isbotlashga harakat qilganlar. Ularning aytishlaricha, yahudiylar Iso alayhissalomni yomon ko'rganlari va uning payg'ambarligini inkor qilganlari uchun Tavrotda aniq sifatlari bayon etilgan va yahudiylarning o'zlari intizorlik bilan kutgan payg'ambarning Iso emasligini da'vo qilish maqsadida odamzod tarixidan, xususan nasroniylar tarixidan 1000 yilni qisqartirib tashlaganlar. Majusiylarning hisob kitoblariga qaraganda Qayyum Mars odamdan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan zamonning muddati 3139 yil bo'lib Podshoh Qayyum Mars ayni bashariyatning otasi Odam alayhissalom ekanliklari da'vo qilinadi. Odamzodning tarixi ko'rib o'tganimizdek turli toifalarda turli muddat bilan hisob kitob qilinsa ham, tarixchi olimlarning ba'zilari birinchisini, ba'zilari ikkinchisini, yana ba'zilari esa uchinchisini quvvatlaydilar. To'rtinchi toifalar esa tarixchilar tilga olayotgan Qayyum Mars nomli shaxs odam ato emas. U kishi Jomir ibn Yofas ibn Nuh bo'lib, Nuh payg'ambar xizmatlarida uzoq vaqt bo'lgan. Nuh alayhissalomning duolari sharofati bilan podshohlikka ega bo'lib, uzoq umr ko'rgan va podshohlik uning zurriyotidan hech armagan. Qayyum Mars forslarning otasi bo'lib, uning zurriyotidan podshohlik musulmonlar davrigacha yetib kelgan. Musulmonlar fors shaharlarini fath qilib Kisro mamlakatiga kirib borganlaridan keyingina Qayyum Mars zurriyotlari qo'lidan podshohlik ketdi deydilar. Zamon kecha va kunduzning soatlardan tashkil topgan bo'lsa, uning harakati kecha va kunduzning almashinuvidan hosil bo'lsa, ikkovdan qaysi biri oldin yaratilgan? Kechami yoki kunduzmi? Bu savolga javob berishda ulamolar ikki toifaga bo'linadilar. Birinchi toifa deydilar: Alloh taolo kechani avval yaratgan. Chunki qachon quyoshning nuri kelsa, kecha chekinadi. Quyosh botsa, olamni zulmat qoplaydi. Quyosh va oy yaratilgandan keyingina yorug'lik paydo bo'ldi. Yorug'liksiz hamma joyda qorong'ulik hukmron. Shunday ekan, avval kecha va keyin kunduz yaratilgan. Bu haqda Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhudan kecha kunduzdan avval yaratilganmi deb so'ralganda Ibn Abbos bilmaysizmi? Yer u osmonlar sochilib yotgan paytda ularning orasida faqat zulmat bor edi. Mana shu narsa kunduzdan avval kecha bo'lganligini ko'rsatadi deb javob berdilar. Ikkinchi toifa ulamolar shunday dedilar: Kunduz kechadan avval yaratilgan. Chunki olam yaratilmasdan oldin kecha ham, kunduz ham va boshqa narsalar ham yo'q edi. Yolg'iz Alloh bor edi. Allohning nuri yaratilgan narsalarga tushib munavvar qilib turardi, dedilar va dalil sifatidagi quyidagi hadisni keltiradilar. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu dedilar: Parvardigoringiz uning oldida kecha ham, kunduz ham yo'q paytida o'z nuri bilan osmonlarni munavvar qilib turgan. Alloh kunduzni yaratganda esa uning muddatini 12 soat qilib belgilagan. Yuqorida zikr etilgan ikki toifaning dalillaridan birinchisi aqlga ham, Qur'on oyatiga ham mos keladi. Alloh oyati karimada shunday xabar beradi: A antum ashaddu khalqan amis samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا Oyatdagi jumlalarning tartibiga qaraganda Alloh taolo osmonning shiftini tiklab, uning kechasini qattiq zulmat qilib, keyin quyoshni yaratgan bo'lsa, shubhasiz kecha avval yaratilgan, kunduz esa keyin yaratilgan deyishimiz mumkin. Ya Rabbi, ya Rabbi أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك